Hozir musulmonlar nima uchun dunyoda o'rni, hurmati qolmadi? Nimaga? Chunki musulmonlar zino qilyapti. Bemalol qilyapti, buni xijolat ham qilyotgani yo'q. Musulmonlar birovning oilasini buzyapti. Musulmonlar birovga tuhmat qilyapti. Musulmonlar yolg'on gapiryapti. Musulmonlar oldi berdilarda g'ayri dinlardan o'tib ketdi. Oldi berdilarda xiyonatda. Olgan narsasini bermaslik aldam qaldam tarozida uriyapti musulmonlar. Musulmonlar ayoli ochiq-sochiq yuribdi. Musulmonlar namoz o'qimayapti. Musulmonlar xudo buyurgan ishlarni qilmayapti va qaytarganidan ham qaytmayapti. To'y qilyapti, to'y-to'yday bo'lsin deb aroq qo'yyapti, mas qilyapti, chunki pul sarflayapti. Shuning uchun ham musulmonlarning unaqa hurmati qolgani yo'q. Qolmayapti borgan sari.